Ko'rinishi chiroyli ayolda, lekin o'zini xunuk deb hisoblaydi. Nimadan o'zingizni xunuk deb hisoblaysiz? Kim sizga buni aytgan desangiz, boshida bilmaydi. Yo'q, men o'zimni xunuk deb bilaman-da, yo'q, men xunukman-da, men xunukman-da. To'xta, ana shu yerda agar yana ichkariroq kirsangiz, podvalga, men miyani podvalga kirsangiz, kichkinaligida opasi yo singlisi, "Buncha xunuksan, va shu burning katta, va shu ko'zlaring tam katta, o'zingga yarashmaydi" deb gapirgan yo dugonasi yo kimdir aytganidan, demak men xunukman. Ya'ni meni erkinligim bo'g'ilgani, o'zim haqimda xunuk degan tushunchaga kelganim, men bemalol bo'lishim mumkin emas degan va hokazo tushunchalar kimdan? Bu kimdandir? O'sha payt men uchun muhim bo'lgan avtoritet odamlardan. Lekin bu haqiqatmi deb so'rash kerak odam o'zidan. Bu haqiqatmi? Aslida shundaymi? Agar o'zingizni xunuk deb hisoblasangiz, 10 ta begona odamdan "Men xunukmanmi?" deb so'rab ko'ringchi. Yoki "Men qanaqaman, menga bitta baho bering" deb so'rang agar sizga bu kerak bo'lsa. Lekin aslida tashqi ko'rinishingizni oynaga qaraganda, ichingizda hech kim bilan o'zingizni solishtirmagan formatda o'zingizga qarasangiz, o'zingizni bo'lgan pluslaringizga e'tibor berishni boshlasangiz, chiroyli, go'zal, betakror, rangi asal, o'zi shirin, chotki, samouverенность milliard bo'lgan ayol bugun ishga ketyapti deydi, chiqib keting.